assalomu alaykum azizlar sizlar bilan ustoz abdulloh boboyev kecha videoda reklama qilib o'tganimdek milliy sertifikatga tayyorlanayotgan abituriyentlar uchun detemga tayyorlanayotgan yoki attestatsiyaga tayyorlanayotgan ustozlar uchun milliy sertifikatga tayonlanayotgan ustozlar uchun ham hammasiga birdak mos tushaveradigan juda ham chiroyli terilgan oson misol ham o'rtachasi ham qiyin ham yangi misollari ham jamlangan ikki ming yigirma uchinchi yil tahlil qilingan kitob kecha aytib o'tdim sizlarga tanishtirib o'tdim idc kitob mana matematika mavzulashtirilgan testlar to'plami shuni yechimini bugundan boshlaymiz azizlar buning uchun sizlarga qo'yiladigan minimal talab bor ya'ni bu qay darajada matematikani bilishingiz kerak to'g'ri ba'zi bir mavzularda ancha oson misollar ham bor lekin bu kitobni biz bilan birga bemalol ishlab tushunib ketsangiz xudo xohlasa milliy sertifikat ham olasiz attestatsiyadan ham o'taverasiz bemalol hammasiga mos tushaveradi bu kitob to'plam ancha yaxshi misollar bor pa azizlar buning uchun sizlarga qo'yiladigan minimal, minimal talab eng kamida 6 oy matematika bilan yaxshi shug'ullangan bo'lish kerak eng kamida 6 oy Ko'p bilan qancha o'qigan bo'lsangiz ham ziyon yo'q nimaga chunki biz hisob kitob qilyotganda, endi maydalashib o'tirmaymiz to'g'risi chunki ko'p videolarda ko'rdingiz maydalashtirib tushuntirsam ba'zilar aytdi buni maydalash shart emas yes. matematikani o'rtacha biladigan odam tushunaveradi tez tez gapirib ketavering videoyingiz ham cho'zilib ketyapti vaqt uzayib ketyapti degan fikrlarni berishdi shuning uchun tez tez gapiramiz kam gapirib shu ishonchli yaxshilab tushuntiramiz inshaalloh harakat qilamiz qiyinroq misol bo'lsa yaxshiroq tushunchalar bo'lsa mayli sal vaqti ko'p kelsa ham bir ikki minut tushuntirib o'tishga harakat qilaman lekin shu oddiy misollarni bir fikrda ishlab ketaveraman chunki uni hamma ham ishlay oladi azizlar nima minimal talab kamida olti oy matematika bilan shug'ullangan bo'lsangiz milliy sertifikatga harakat qilib ko'rishingiz mumkin olasiz deb garantiya yo'q hech kim ham bilmaydi peshonangizga yozgan bo'lsa yaxshi o'qib kelsangiz balkim olasiz bizda hamkor kanalimiz ham bor telegram kanalimiz mana bu yerda yozib qo'ydim mana питичка bilan mana kichkina bilan idc yani idc yechim deb yozsalar telegramga kirib nechta oltita o'nta bor yangi ochildi profilda ham mana bu matematika idsni rasmi mana rasmini ko'rsangiz bo'ladi kitobni kecha tanishtirib o'tdim videoda shu kitobdan telegram kanalimizda boshqa ustoz man emas boshqa bir ustoz qog'ozda e, yechim qilyaptilar man esa faqat youtubeda video yechim qilib beradigan bo'ldim e, u kishi qog'oz yechim qilib sizlarga maqsad sha e, yordamlashish e, kimlardir qog'oz yechimiga qarab tez tez ketaveradi kimlardir video yechim ko'rib mazza qilib ketib farqi yo'q u sizni vaziyatingizga vaqtingizga xohishingizga qarab bo'laveradi o'rganaverasiz muammo yo'q shu telegramimizga ham kanalimizga ham a'zo bo'lib olsangiz yaxshi bo'lardi yaxshi yangiliklar yaxshi testlar tashlab turamiz inshaaolloh ancha yangiliklarni telegram kanalda ham olasiz youtube kanalda yangi misollarni ishlanishini o'rgatib o'tamiz ho'p azizlar sizlar bilan aytib o'tganimdek ustoz abdulloh boyev yaxshi niyatlar bilan bismilloh degan holatda boshlaymiz talablarimizni eshitdingiz iloji boricha tez tez tushuntirishga harakat qilamiz azizlar mana man bu yerda test tayyorlab qo'yganman hop endi shoshilmasdan tez tez ishlab ketaveraman endi hamma ham matematikani yaxshi biladi tushunadi boshqa hammaga ko'rinyapti degan umiddaman ho'p azizlar unda biz boshladik hop hop birinchi misol natural birinchi mavzu natural naturalamal birinchi testini ko'rib o'tamiz mana birinchi misol hisoblang ekan o'ttiz ikki minus yigirma to'rt bo'lingan sakkiz ko'paytirlgan uch ho'p bu misolni ko'pchilik abituriyentlar abdur, adashishadi uh, albatta birinchi qaysi amal bajarilishi kerak birinchi ko'paytirish bilan bo'lish ketma ket ketib qolsa birinchi bo'lish amali bajariladi birinchi bo'lish amali ikkinchi ko'paytirish uchinchi amal esa mana bu ayrish ya'ni bizda yigirma to'rtni sakkizga bo'lamiz uch uch karra uch to'qqiz o'ttiz ikkidan to'qqiz ayirsa yigirma uch bizda javob b ho'p keyingi misol sal kattalashtirib qo'ysam manimcha yaxshi ko'rasiz shekilli muammo yo'q kattalashtirib qo'yaveraman sizlarga yaxshi ko'rinsa bo'ldi maqsad shu ho'p azizlar mana endi yaxshi ko'rinyapti deb umid qilaman misol yozgan ham vaqt ketib qoladida shuning uchun kattaroq qilib qo'ysam sizlarga ham bemalol bir mazza qilib ko'rib ishlayverasiz hop ikkinchi misol hisoblang qirq sakkiz minus o'ttiz ikki bo'lingan olti karra to'rt qavsni ichida minus o'n bir karra ikki bu birinchi amal qaysi qavusni ichida albatta birinchi olti karr to'ri hisoblab olamiz ikkinchi amal o'n bir karra ikki keyin uchinchi amal ayirib olamiz to'rtinchi amal keyin o'ttiz ikkiga qavsda ichidagi ifodani bo'lamiz uh, oxiri beshinchi amalimiz ayrish amali ya'ni olti karra to'rt yigirma to'rt o'n ikki yigirma ikki ayirsak ikki o'ttiz ikkini ikkiga bo'lsak o'n olti qirq sakkizdan o'n oltini ayirsak o'ttiz ikki bizda bu s javob bo'ladi ikkinchisiga ho'p uchinchi misol hisoblang deyapti hisoblang ellik to'rt karra o'ttiz yetti plus qirq olti karo o'ttiz yetti plus elik to'rt kari yigirma to'rt plus qirq olti kara yigirma to'rt bunaqa misolar ko'pchilik ishla kerak olsa zerikam ham ketgansiz bilasiz hammangiz ya'ni bir xil ko'paytuvchi mana ellik to'rt karra o'ttiz yetti va qirq olti karra o'ttiz yetti ikkitasida bir xil ko'paytuvchi bor demak biz buni qavsdan tashqariga chiqarib olsak bizda bo'ladigan ifoda ellik to'rt qirq o'ttiz yettini qavsdan chiqarib olamiz bundan mana bu ikkitasidan esa yigirma to'rtni qavsdan chiqarib olamiz nima bo'ladi o'shanda o'ttiz yettini qavsdan chiqarsak o'ttiz yetti karra ellik to'rtga qirq olti qo'shilib turib yuz bo'ladi plyus mana bu ifodadan yigima qavsdan tashqariga chiqarib olsak mana bu ikkitasidan yigirma to'rtni ellik to'rt plus qirq olti bu ham yuz bo'ladi yigirm o'rtni qavsdan tashqariga chiqarsak bu ham yuz endi ikkovlarda ham yuzni qavsdan tashqariga chiqarib olsak yuz qavsdan tashqarida o'ttiz yettiga yigirma to'rt qo'shiladi oltmish bir olti ming bir yuz dey javob op to'rtinchi misol endi hozir to'g'ri albatta bundan ham sal tezroq ketishimiz mumkinendi tushunarsiz bo'lib qoladimi deb o'ylayapman yani, uh, um, so, uh, şey bu ketishimiz ham yomon emas ya'ni tezlashadigan joyda tezlashamiz qiyinroq misolda sekinlashib tushuntiramiz ho'p to'rtinchi misolga keldik sakkiz karra o'n to'qqiz minus o'ttiz karra o'n to'qqiz minus sakkiz karra o'n uch hisoblash endi man ko'rinib turgan narsa eng oddiy ikkov ham ikkita ko'paytiruvchida ham o'n to'qqiz qatnashyapti demak hozirgi usulda yana o'n to'qqizni qavsdan tashqariga chiqarib olsak o'n to'qqizni qavsdan tashqariga chiqarib olsak qavsni ichida o'ttiz minus o'ttiz sakkiz minus o'ttiz bo'lyapti 8 bu degani sakkiz bo'lib qoladi qavs ichida minus narigi ifodani yozsam sakkiz karra o'n uch narigi ifoda sakkiz karra o'n uch ana ikkita ifodadan ham sakkiz bor endi sakkizni qavsdan tashqariga chiqarsak o'n to'qqiz minus o'n uch bo'ladi u degani olti sakkiz karra olti qirq sakkiz bizda bo'ladi a javob to'rtinchi misolimizda a javob bo'ldi hop uchinchi misolimizda b to'rtinchi misolimizda a endi beshinchi misolga to'xtalsak hop azizlar 5 misol anvar kuniga bir yuz yigirma betdan kitob o'qib kitobni sakkiz kunda o'qib tugatadi demak anvarni kitobi 120 kuniga bir yuz yigirma betdan o'qilsa sakkiz kunda tugatsa anvarni kitobini misol jami betlarini a desak anvarni kitobi bir yuz yigirma betdan o'qib turib sakkiz kunda tugatsa anvarni kitobi demak bir yuz karra betli. yani, sakkiz betlik ya'ni to'qqiz yuz betlik agar deyapti akbar bu kitobni olti kunda o'qisa demak akbar endi shu to'qqiz yuz oltmish betli kitobni akbar olti kunda o'qib tugatyapti demak u kuniga iktadan bet o'qigan demak to'qqiz yuz oltmishni oltiga bo'lib tashlasak akbarni o'qigan sahifasi kelib chiqadi kuniga qancha o'qigan o'shanda bir yuz oltmish betdan o'qigan bo'lyapti beshinchi c javob oltinchi misolga to'xtalamiz sal kattaroq qildik maqsad shu yaxshi ko'rinish uchun azizlar <laughs> oltinchi misol qirq uchdan katta yoki teng qirq uchdan katta yoki teng n va o'sha n kichik yoki teng to'qson uchda ya'ni qirq uchdan katta yoki teng va to'qson ikkidan kichkina yoki teng bo'lgan sonlar demak u degani bizda qirq uch qirq to'rt va hokazo to'qson ikki qirq uchdan to to'qson ikkigacha shu yerda nechta natural son bor deyapti nechta natural sonligini bilish uchun oxiridagi sondan boshidagi sonni ayirib sonlar orasidagi farqiga bo'lib farqi endi bir hozir umumiy qoida aytyapman birni qo'shib qo'ysak bo'ldi o'sha ayirib tashlagan sonimizni qayti qo'shibqo'y oxiridan oh, boshlayveramiz farqiyo' bo'lib birni qo'shamiz bu orasida ikkitadan orasida uchtadan farq bo'lib ketsa ham bu qoida to'g'ri demak buni hisoblab qo'ysak bizda bo'ladi <coughs> ellik chiqadi adashmasam ellik ellikda son bor ekan bizda bo'ladi oltinchisiga s javob yettinchi misolga o'tamiz -e o'n ikki va o'n olti sonlarining ko'paytmasiga teng bo'lishi uchun deyapti demak o'n ikki -e karra o'n oltiga teng bo'lishi uchun ikki yuz sonidan qanday sonaish kerak demak ikki yuz sonidan qanday sonni ayirib qo'yaylik deyapti a hisoblaymiz oddiy tenglama o'n ikki karra e, o'n olti bir yuz to'qson ikki adashmasakdeak tenglik ikki yuz minus iks bu tenglamadan ixsni topsak x u yoqqa o'tsa x teng sakkiz oddiy tenglama azizlar demak sakkizni ayirsak ikkala ko'paytma teng bo'lar ekan yettinchiga b javob ye davom etamiz sakkizinchi misol yigirma to'rt plyus yigirma to'rt plus yigirma to'rt plyus yigirma to'rt nechta yigirma to'rt bor ekan yigirma to'rtdan enta tagida mana ko'rsatib qo'yibdi enta yigirma to'rt bor ekan qo'shsak bir ming ikki yuz bo'larmish enta yigirma to'rt qatnashgan bo'lsa kıymet... e, en bo'ldi yigirma to'rtdan enta masalan ikkitasini qo'shsak qirq sakkiz uchtasi yigirma to'rt karra uch bo'ladi to'rttasi yigirma to'rt karra to'rt entasi yigirma to'rt karra en bo'ldi yigirma to'rtdan entasi degani yigirma to'rtdan ntasini qo'shish kerak u degani yigirma to'rt karra en bilan barobar man enni topib qo'ysak bo'ldi ellikta bo'ladi c bo'ladi hop to'qqizinchi misolga qaytsak turli raqamli eng kichik to'rt xonali sonning son raqamlari yig'indisini toping deyapti turli raqamli eng kichik to'rt xonali son azizlar turli raqamli eng kichik to'rt xonali son o'zi to'rt xonali son eng kichik bo'lsa ming bo'lishi kerak turli raqamli degani uchun de endi eng kichik deganiga ham e'tibor bering demak e, iloji yo'q bir yozamiz eng kichik bo'lishi uchun birinchi raqamga nol yozib bo'lmaydi endi eng kichik bo'lishi uchun ikkinchi raqamga ikki yozmaymiz eng kichkinaroq bo'lishi uchun ana nol yoza olamiz endi kichkinalashdi sonimiz endi yani, yani. yana ham agar mana bu yerga uch keyin ikki yozsak adashgan bo'lamiz ya'ni kichkinaroq bo'lishi kerak endi bir bilan nolni yozib bo'ldim endi kichinaroq bo'lishi uchun ikki yozaman chunki bir bilan nolni yozib bo'ldim turli raqamli degan endi yana kichkinaroq bo'lishi uchun undan keyingi sonni yozaman mana bu eng kichik turli raqamli eng kichik to'rt xonali son ho'p azizlar shuning raqamlari yig'indisini toping a raqamlarni qo'shib qo'ysak bizda olti bo'ladi demak to'qqizga b javob bo'ladi shanda sakkizni kalitini yozdikmi yozmadikmi yozmizs <laughs> o'n ho'p o'ninchi misolda nima qilyapti ko'paytmada uchta natural son qatnashmoqda deyapti demak bitta ko'paytma bor ekan uchta sonni ko'paytmasi ekan endi uni bu ko'rinishda ham yozsa bo'ladi mana qanaqadir a ko'paytirilgan b ko'paytirilgan c mana shu ko'paytma bo'lsin uchta natural son ko'paymoqda agar birinchi va ikkinchi ko'paytuvchi olti marta orttirilib deyapti demak birinchi bilan ikkinchi ko'paytuvchini olti marta ortibdi demak a bo'lsa 6 marta ortsa 6 a bo'ladi b bo'lsa 6 b bo'ladi mana yani birinchi bilan ikkinchi ko'paytiruvchni 6 üç marta orttirdim se, uchinchi ko'paytuvchi esa 3 marta kamaytirildi uchinchi ko'paytuvchi C, s ham uch marta kamaydi 3 ga bo'ldim Bo'lsa, ko'paytma qanday o'zgaradi deyapti Ko'paytmaning o'zgarishini topish uchun mana shu ifodani hisoblab qo'yamiz mana oti 6 bilan uch qisqaradi mana bu yerda ikki qoladi 2 karra olti demak bu ko'pay endi 12 ikki a b s yed. eni qarang dastlab ko'paytuvchi abs edi hozir o'n ikki karra abs bo'lib qoldi demak o'n ikki karra ojavob o'n ikki marta ortgan o'n ikki karra bo'lib turibdi demak o'n ikki marta ortd bo'ladi o'ninchisiga s javob azizlar bu yechimlarimiz yoqyaptimi yo'qmi endi hozir sizlar bilan buni ko'rganinglardan keyin fikrlaringizni bildirasiz qanday holatda yechim qilishimiz u sizlar taklif qilsangiz shunga qarab yechim qilaveramiz biz ham aynan yo'q deb turib olmaymiz taklif qilgan yechimlaringiz bundan ham tezlashishimiz mumkin endi hozir birinchi dars bo'lgani uchun iloji yo'q haligi sekin bo'lib ketib qolyapti video dars hali o'zim ko'rib chiqaman agar rostdan ham bundan ham tezlashish kerak bo'lsa sal tezroq ham tushuntiraveraman e, vaqtga qarab ishlaymiz iloji boricha o'n um, birinchi misolga o'tamiz fikrlaringizni kommentariyada bemalol qoldirsangiz bo'ladi azizlar ho'p demak bizda de son to'qqiz yuz to'qqiz million besh yuz sakson ikki ming to'rt yuz o'ttiz olti ma masalan anga yozib qo'yaman to'qqiz besh sakkiz ikki to'rt uch olti mana mana shu sondan mana shu bitta son ekan bitta son uchta raqamni shunday uchta raqamni ochiringki deyapti o'chirib tashlashimiz kerak eng katta son hosil bo'lishi kerak endi o'ylaylik eng katta son hosil bo'lishi uchun sonning boshidagi raqamlari iloji boricha eng katta bo'lishi kerak demak sonning boshidagi raqamlari eng katta bo'lsa mana o'zi to'qqiz katta ekan endi besh kichkinaroq sakkizdan ko'a shuning uchun mana beshni o'chirib tashlasak sonim kattalashadi ya'ni to'qson besh ming emas u misol to'qson sakkiz ming deb o'ylang sonim kattalashdi mana bitta beshni u'chirdim keyin undan keyin beshdan keyin o'zi sakkiz ekan eng katta raqam sakkizdan yoqda boshqa katta raqam yo'q sakkizni o'chirib yuborsak ham bo'laveradi o'chirmasak ham bo'laveradi o'chiribamiz sakkiz turaversin joyida chunki eng katta raqam ekan mana sakkiz qoldi sonim kattalashdi to'qson sakkiz ming bo'ldi misol endi ikkini uchirsam ikkidan keyin mana to'rt bor ekan ikki masalan u yerda ikki uch to'rtni u'chirib tashlayolmayman o'zi ikkita raqam qoldi iloji yo'q ikkini uchiaman ikkini uchirsam to'qson sakkiz ming to'rt yuz degan son hosil bo'ldi iloji yo'q endi ikkita son uchirdim sonim yana kattalashdi to'qson sakkiz ming ikki yuz emas to'qson sakkiz ming to'rt yuz degandek endi yana bitta son qoldi to'rt kattaroq to'rtdan keyingi son kichkinaroq endi iloji yo'q shuni uchiraman yani mana sonim kattalashdi sonini maksimal kattaligi mana shu holatda bo'ldi demak katta bo'lish uchun boshidagi raqamlar katta bo'lishi kerak iloji boricha kattaroq sonni qoldirish kerak bo'ldi demak o'chirgan raqamlarim besh ikki uch qo'shib qo'ying deyapti bizda o'n bo'ladi bu o'n birga bejavob o'n ikkinchi misol o'n bir million o'n besh ming yigirma sonining o'nli yozuvida işte, nechta nol raqami ishtirok i̇şte, <laughs> etadi endi sizlar birlar o'nlar yuzlar xonasi deb yozsangiz ham bo'ladi endi biz o'n bir million deyapti o'n bir million masalan 11 million nol yuzi o'n besh ming degan an o'n million nol yuzi o'n besh ming yigirma deyapti o'n ming nol yuzi yigirmaana nol yuz mana yozishing oson usul. masalan 11 million ikki yuzi o'n besh ming deganda ikki yuz oda nol yuz ketyapti shunday deb tushuning Ha demak bu yerda uchta nol raqami işte, uchta ishtirok işte, etadi ho'p endi 13 uchinchi misol a va b raqamlari uchun a plyus b o'n bo'lsa a ko'paytirlgan b ning eng katta qiymatini toping raqamlar yig'indisi o'n bir ekan endi mana shunaqa misolni ko'rib tushunib oling ikkita sonni yig'indisi 11, 20, yigirma boshqa yigirma besh deb bersa shu sonlar a B, B ning eng katta qiymati bo'lishi uchun o'sha sonlar tengroqdan bo'linishi kerak agar yig'indisi 12 ikki 6 dan bo'lsa maksimal eng en ko'pi 6 e, dan bo'lganda eng katta bo'lardi. 36 bo'lib hozir bu yerda 11 bo'lgani uchun iloji yo'q bittasi 5, bittasi 6 yoki bittasi 6, bittasi 5. sonlar bir biriga qancha yaqinlashgan sari ko'paytma eng katta bo'lib boraveradi buni hosila orqali ham tekshirib ko'rishingiz mumkin hozir bunga hojat yo'q mana besh kari olti bizda ko'paytmaning eng katta qiymati o'ttiz eng kichik desa sonlarni bittasi katta bittasi kichkinroq bo'lishi kerak ya'ni bittasi o'n bittasi to'qqiz bittasi ikki bo'ladi yana ham kichinlashtirish uchun endi raqam degan uchun aga misol nol qo'ysak b o'n bir bo'lib qoladi bo'lmaydi aga bir qo'ysak b o'n bo'lib qoladi bo'lmaydi iloji yo'q kichik uchun a ga ikki qo'yamiz b ga to'qqiz qo'yamiz eng kichik bo'lib to'qqiz karra ikki o'n sakkiz bo'larekan xuddi mana shu ko'rinishda chiqib ketaveramiz katta desa tengdan taqsimlaymiz hozir a plyus o'n bir bo'lsa besh yarimdan taqqoslamaymiz yarmini unga yarmini bunga berib beribyuborib beshyu olti yoki oltiyu besh bir xil turaveradi demak o'n uchinchi misolga o'ttiz bo'ldi bu bilan o'n uchinchi misolda bizda d javob degan shu bilan biz o'n to'rtinchi misolga e'tiborimizni qaratamiz mana o'n to'rtinchi misol a va b natural sonlar uchun a b a ko'paytilgan b o'n besh ekan ikkita sonni ko'paytmasi o'n besh b ko'paytirlgan c teng yigirma bir ntral son bo'lgani uchun ikita soni ko'patmsa o'n besh bo'lishi uchun biru o'n besh bo'lishi mumkin uchu bsh beshu bo'lishi mumkin m tanlab olaman masalan a ga bir tanlasam b o'n besh bo'ladi b o'n besh bo'lsa ikkinchi b bi o'rniga o'n besh qo'ysam o'n besh ka esa yigirma birga teng bo'laolmaydi demak man misol a ni bir deb ololmas ekanman manda a teng bo'la bo'lolmaydi birga nd bir bo'lolmasak ni o'rniga uch tanlab ko'raman a uch bo'lsa b besh bo'lishi kerak bni o'rniga beshi keltirib qo'ysam ikkinchi tenglikka yigirma bir besh bo'la olmaydi demak uch ham olmaydi demak a ga endi besh bo'lish imkoniyati bor a besh bo'lishi mumkin a besh bo'lsa b uch bo'ladi o'shanda a besh bo'lsa bo'laveradi b uch bo'ladi be ni o'rniga uch keltirib qo'ysam uch karra s teng yigirma bir demak b teng uch bo'lsa s teng yetti chiqyapti shunaqail tanlab olsangiz ham bo'laveradi a teng besh b teng uch s teng yetti qo'shib qo'yamiz o'n besh bo'lsa kerak b javob o'n to'rtga o'n beshinchi misolga qaytamiz o uch va yetti raqamlardan foydalanib yozilgan barcha ikki xonali sonlar yig'isini tp uch va yetti raqamlardan foydalanib barcha ikki xonali sonlar deyapti shuning uchun birinchisidan boshlaymiz raqamlar takrorlanishi ham mumkin ekan o'ttiz uch keyingisi mana uch bilan uch uch bilan yetti sonlari kichikdan kattasiga qarab yozaylik keyin bo'ldi keyin yetti bilan uch va yetti bilan yetti mana shu to'rtta son shularni yig'indisini hisoblab bering deyapti biz buni ikkita ikkita qilib hisoblasak ham bo'ladi mana o'ttiz uchga yetmish yettini qo'shsak bir yuz o'n yetmish yettini ob' o'ttiz yettiga yetmish uch qo'ysak ham bir yuz o'n bir yuz o'ndan ikkita bo'lyapti demak bizda bu ikki yuz yigirma de javob bo'lyapti o'n beshga o'n oltinchi misolga qaytamiz qaytamizbirinchi dars bo'lgani uchun üçün... sekin qancha sekin qanchalik tezligini bilib bo'lmayapti xudo xohlasa keyingi darslarda bu kamchiliklarni to'g'irlaymiz bu video darsni albatta o'zim ham eshitib ko'ramana azizlar bu kamchilik xato -oh, qilib ketayotgan bo'lsam xafa bo'lmaysiz -um kommentariyaga yozsangiz albatta buni inobatga olamiz albatta bitta ikkita adashib ketishi mumkin aybsiz parvardigor xudodan boshqa hamma adashadi bir bir adashsa shunaqa kommentariyaga iliq fikrlarilarni yozsalar kayfiyatim ko'tariladi e, yaxshi hop o'n oltinchi misol a b C bir biridan farqli raqamlar deyapti demak bir biridan farqli raqamlar bo'lsa a plyus b plyus s yig'indining eng katta qiymatini toping demak bir biridan farqli raqamlar bo'lsa eng katta bl nechi bo'lishi mumkin endi o'sha raqam 9, 8, 7 bo'lsa eng katta bo'ladi boshqa iloji yo'q bir biridan farqli mana 9, 8, 7 hammasi raqam demak bir biridan farqli De degani uchun bittadan kichkinaytirdim bir xil bo'lishi eng bir biridan farqli demaganda 9 9 9 27 bo'lardi javob. hozir farqli degan uchun bizda bu qo'shsak o'n besh yigirma to'rt bo'lib qoladi o'n olti b o'n yetti ikki yetti sakkiz raqamlari yordamida ularni takrorlamasdan nechta turli ikki xonali sonlar yozish mumkin demak yani buni usullari ko'p masalan uchta raqam bor uchta raqam yordamida ikkita nechta turli ikki xonali ikki xonali son yozish mumkin deyapti ularni takrorlamasdan deyapti buni boshqa yo'llari ham bor bitta yo'li masalan bizda uchta raqam bor biz ikki xonali son tuzmoqchimiz demak ikkita ikkita katakcha yozib olamiz daftarda bu oson bizda uchta raqam bor ikki xonali son tuzishimiz kerak necha xonali son tuzadigan bo'lsangiz o'shancha katak qo'yasiz ho'p bu yerda raqamlari takrorlamasdan deyapti demak ketdik birinchi raqamlar takrorlamasligi uchun birinchi katakchaga ikkini qo'yishi mumkin yo yettini yoki sakkizni imkoniyatlar sonini yozamiz manga uchta uchta imkoniyat bor bu yerda uchta imkoniyat bor ko'paytiruv olasiz raqamlari takrorlanmasligi kerak agar birinchi raqamga ikki yetti yoki sakkizdan qaysidir uchtasidan bittasini tanlasam raqamlari takrorlanmasin deyapti ikkinchi kattakka iloji yo'q masalan mana shu uchta raqamdan bittasini tanlaganman birinchi katakka uchta imkoniyat ikkinchi kattakka o'sha tanlagan bittamni ya'ni bitta kam imkoniyat qoladi ikkita imkoniyat demak raqamlar takrorlanmasin desa imkoniyatlar bittadan kamayib ketaveradi agar raqamlar takrorlanmasin demaganda birinchi raqamga ikki birinchi katakkaki ikkini qo'ysam ikkinchi katakka ham bemalol ikkini qo'yishim mumkin edi raqamlari takrorlanmasin desa imkoniyatlar bittadan kamayib ketaveradi hali bunaqa misollar yana keladi tushuntirib o'taman raqamlari takrorlanmasin demaganda birinchi katakka ham uch ikkinchi katakka ham uch bo'ladi hozir bizda testni javobi keyin kataklardagi sonlarni ko'paytirib qo'yamiz uchta imkoniyat bittadan kamaysa ana ikkita imkoniyat oltita buni sizlar yozib chiqib ham topishingiz mumkin agar raqamlari takrorlanmasin demaganda birinchi raqam katakka uchta imkoniyat demak xohlagan sonni qo'yishim mumkin edi ikkinchi katakka ham mana birinchi katakka ikki qo'ysam ikkinchisiga ham ikki qo'yishim mumkin ya'ni yana bu yerda ham uchta imkoniyat bo'lib endi bular uch karra uch bo'lib to'qqizta bo'lardi agar takrorlanmasin degan gap bo'lmagandi hozir bizda oltita javob takrorlanmasin deb belgilab qo'yishgan endi xuddi shunday uh, davom etamiz o'n sakkizinchi o'n to'qqiz yigirmanchi misol ya'ni bizda oxirgi misollar bo'lib qoladi uch kilogram mevaning narxi yigirma to'rt ming endi proporsiya qilib ishlasak ham bo'ladi mana uch kilogram mevaning narxi yigirma to'rt ming ekan deb yigirma to'rt mingda mingi bor demak sakkiz kilogramm mevaning narxi qancha deb ishlasak ham bo'ladi n x qilib proporsiya qilib va ikkinchi usul uch kilogramm meva yigirma to'rt ming bo'lsa bir kilogrammni topa olamiz bir kilogramni topib olsangiz uchga bo'lamiz uch kilogrammi yigirma to'rt ming bo'lsa bir kilogrammi sakkiz ming bir kilogrammi sakkiz ming bo'ladigan bo'lsa demak sakkiz kilogrammi qancha sakkiz karra sakkiz ming ya'ni oltmish to'rt ming chiqadi demak bizda javob b bo'ladi o'n sakkizga b o'n yettiga bizda s javob bo'ldimi o'n yettini javobini belgilamamiz o'n yettiga s qilib javob belgilab qo'ydim o'n sakkiz bo'ldi o'n to'qqiz bitta qopga qirq kilogramm kartoshka sig'adi deyapti bitta qopga qirq kilogramm kartoshka sig'adi ikki yuz to'qson kilogramm katoshka uchun eng kamida nechta qop ishtatish mumkin endi bitta qopga qirq kilogram sig'sa biz shunday ikki yuz to'qson kilogramni qirqqa -e bo'lsak nima degani u yettita bo'ladi yetti butun nechidir u nima degani butun qismini olsak nima demoqchiman yettita qop ketadi butun qismi endi o'n kilogram qop ketadimn yettita butun ani yettita qop ketadi yettita qopga doim butunni topoda yettita qopga qirq kilogram solsangiz ikki yuz sakson kilogramm solgan bo'lasiz endi iloji yo'q ikki yuz to'qson kilogramm bo'lgani uchun og'irligim yana o'n kilogramm ortib qoladi endi o'n kilogramm uchun ham bitta qop kerak iloji yo'q o'n kilogrammni qo'lda ko'tarib ketib bo'lmaydi endi u uchun ham majbur bitta qop olamiz iloji yo'q baribir sakkizta qop olamiz alar bu o'n to'qqizga desak bo'ladi javob yigirmanchi misolga to'xtalamiz oxirgi testimizni oxirgi misoli har bir bittasda yigirmatadan ekan savollar ho'p endi yigirmanchi misol qirq soni dastlab besh marta orttirildi deyapti demak qirq soni dastlab besh marta otirilgan bo'lsa demak qirq karra besh bo'lib qolgan buni hamma tushunadi keyin esa saksonga orttirildi qirq karra besh bo'lib qolgan keyin saksonga endi marta emas g ortyapti demak endi unga saksonni qo'shilgan hosil bo'lgan son dastlabkisidan necha marta ortiq hosil bo'lgan son dastlabkisidan necha marta ortiq saksonga orttirildi demak buni hisoblaymiz qirq karra besh ikki yuz hozir ikki yuz sakson bizni sonimiz ikki yuz sakson bo'lib qolgan hosil bo'lgan son shu dastlabki sonim qirq hosil bo'lgan son mana ikki yuz sakson dastlabkisidan necha marta ortiq deyaptilar qirqdan necha marta ortiq desa bo'lib qo'yamiz albatta qanchaga demayapti marta bejavob bo'ladi nia yigirmaga bizda bejavob ye yetti marta ortiq bo'lib qolarka izla sizlar bilan stoz abdullohboyev bo'ldi keyingi darslarimizga bunda qilgan xato kamchiliklarimizni hozir kompyuterni olti yetti oydan beri ishlatmayapman endi ishlatganim uchun jicha qo'l kelmay bo'lib qoldi kamchiliklarimni ko'rdim endikgi safar xudo xohlasa bunaqa kamchiliklarga yo'l qo'ymaymiz an shunday mana bu surishlarda boshqalarda man boshqacha ish qilganim uchun qotib qotib qoldi bilgan bo'lsangiz endi xudo xohlasa o'rganib oldim mana qotirmasdan bemalol surish mumkin hozir man videoda orada to'xtalib qoldim sabab qotib qoldi qoldim yurmay qoldi demak bu boshqacharoq ish qilsa ham ancha qotmasdan ekan demak biz birinchi test tugatdik xudo xohlasa bugun shunaqa testdan bir yana ikkita joylaymiz uchta bo'ladi har kuni uchta yo to'rtta yo beshtadan qilsak bir yarim oy mana shu keyingi oyni tugashiga mo'ljallayaman fevralni oxirida bu kitobni tugatib ketamiz yaxshi misollar bor azizlar msfikaga qiziqadigan kim bo'lsa qo'shing guruhga to'g'ri hozir oson misollari bitta ikkita bor ko'proq qiyini kamroq lekin keyinchalik mavzular qiyinlashgan sari qiyin yaxshi misollar ham uch to'rtta beshta oltita ko'payadi albatta shu yangi misoli borligi uchun shu kitobga qiziqdim yo'qsa o'zim yaxshi ko'raman uzoqob oq to'plam samdu master matematika usmonov zo'r kitoblar ularda faqat o'sha to'qsoninchi yilgi misollar aylanaveradida uni bir marta tugatdinglarku ishlar demak endi yangiroq misol ishlashimiz kerak shunaqa fikrlaydigan misol ishlashimiz kerak bu kitobni geometriyasi ham ajoyib bomba misollar bor ekan turk misollaridan yig'ib juda terilgan ekan noldan boshlab mazza qilib ishlaymiz inshaalloh milliy sertifikat olamiz hammasini olamiz qo'rqmang bitta natijaga erishish uchun qo'rqmaslik kerak man shu paytgacha hech qanaqa testdan inshoolloh qo'rqmaganman olmaydi ham hech qanaqa test misol man testda ishlaolmasligimdan qo'rqmaymanda chunki bu ishlaolmasligim u insonni kamchiligi bitta ikkita ishlolmay qolishi mumkin chunki test qiyin bo'lsa hamma ham ishlaolmay qolishi mumkin lekin unaqa milliy sertifikat boshqa boshqa testlardan qo'rqmang adashib ketib bitta ikkita xato bo'lib ketishi mumkin xato qilishdan qo'rqmagan inson tezroq kuchayadi xudodan yordam so'rash kerak xato qilishdan qo'rqmaslik kerak bugungi xatoingiz ertangi kuchayishingizga olib keladi bu sizlarga motivatsiya man misol qo'rqib bir test topshirgandan ko'ra undan tavakkal topshirib yuborganni afzal ko'raman u qo'rqmaslik kerak testga kiraversangiz pishiysiz ko'zingiz o'rganadi bitta ikkita xato bo'lsa insonda keyin o'sish bo'ladi nimaga man misol bironta testdan yuz foiz ishlab qo'ygan testlarimni hammasida motivatsiyaam o'lgan test oson bo'lib ketibdi deb o'ylayman doim lekin bitta ikkita xato qilib qo'yaman o'sha testlarga qiziqaman shu test yaxshi bo'ldi man bitta xatoyimni topdim shunaqa misollardan besh oltita ishlab qo'yaman endi xatoyimni tuzataman degan yani, o'zimga o'zim motivatsiya beraman albatta alloh yordam bersa keyingi safar yana yuzga harakat qilamiz baz, ba'zi payt yuz bo'ladi ba'zi payt baz, bitta ikkita xato qilib qo'yaman u misol manda ham bo'ladi demak siz xato qilishdan qo'rqmang bu xato qilmaydigan bu dunyoda xudo demak qachondir siz ham yuz foiz ishlaysiz qachondir bitta bo'lsa ham ikkita bo'lsa ham ishlaysiz lekin o'sha hayotingizda eng huzurli yaxshi lahzalar bo'ladi bizda had ham bunda bo'lgan yuz foiz ishlab undan oson testlarda to'qson sakkiz foiz to'qson besh foiz qolgan bo'lgan olimpiadalarda bo'lgan boshqa bo'lgan bu bizni motivatsiyamizni o'ldirmasligi kerak chunki sizlarga yaxshi tavsiya qo'rqmang mana o'tiz misoldan isolilan yigirmata ishlab qo'ydingizmi qo'rqmang bugun yigirmata ertaga yigirma bitta qilaman yigirma bitta deb harakat qiling bir ydan keyin bo'lsa ham yigirma bitta bo'ladi mana o'n ikki oydan keyin bemalol hech yo'q yigirma beshdan o'tkazib olasiz keyin bemalol attestatsiy testlarda ham uraverasiz detedan qo'rqmay yigirma beshan tepga ishladigan o'quvchimi ustozmi attestatsiyami sertifikatmi uraveradi bemalol agar dtm bo'lsa detemdan oddiy testlardan emas dtm testlardan variantlardan urib kelgan bola attestatsiya milliy sertifikati ham juda qiynalsa uchta geometriya uchta algebraga qiynaladi man ko'rdim o'zim bemalol sakson foiz o qo'yishingiz mumkin o'quvchi bo'lsangiz ham sakson foizdan o'tkazib qo'yayotgan o'quvchilar ham bor azizlar faqat biz o'zimizni tayyorlashimiz kerak kanalimiz xudo xohlasa endi shundan keyin video yechimlar yana ikkita bugun ikkita video yechim rejalashtirganman uni ham yechim qilaman azizlar telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz kichkina bilan idc tak chiziq yechim qilsangiz o'zi oltita o'nta nechtata abu, obunachi bor endi bizni kanalimiz a'zolari youtube kanalimiz a'zolari u kanalga o'tib olsangiz u kanalni ham yondiramiz xudo xohlasa testlar yangiliklar tashab sertifikat misollardan tashab ancha xudo xohlasa go'zal qilib keyinchalik olib boramiz video yechimi ham telegramga joylanadi sog' bo'ling salomat bo'ling